Hurmatli shaxmat muxlislari, ushbu rasmda jonli tabiatning fizik modeli tasvirlangan. Tabiatda moddalar asosan 3 holatda uchraydi. Agar yorug'likni ham materiyaning bir ko'rinishi deb hisoblasak, unda tabiatda moddalar 4 holatda uchrashi mumkin. Materiya, harakat va o'zaro ta'sir natijasida jismga aylanadi. Ushbu rasmda ko'rib turgan hayvonlar aslida jonli jismlardir. Harakat ham fizikada asosan 3 ko'rinishda bo'ladi. Ilgarilanma harakat, aylanma harakat va tebranma harakat. Agar jism tinchlik holatida ham energiyaga ega bo'lishini hisobga olsak, unda harakatni ham 4 ko'rinishda bo'ladi deb hisoblash mumkin. Hayvonlarning harakatlari ularning xarakterlarini belgilab beradi. Fizik modeldagi hayvonlar mucha hayvonlar ichidan tanlab olingan. Jonli tabiatning fizik modeliga e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda bir-birini qo'llab-quvvatlovchi va inkor qiluvchi moddalarda uchratishingiz mumkin. Xuddi shunga o'xshagan hayvonlar ichida ham bir-birini qo'llab-quvvatlovchi va inkor qiluvchi oppozitsion xarakterga ega bo'lgan hayvonlar ham uchraydi. Barcha qarama-qarshiliklarning ildizi mana shu yerdan boshlanadi. Yo'lbars shaxmati deb ataladigan loyihamizda hayvonlarning nomlari, ya'ni sipohlarning nomlari, ularning harakat imkoniyatlari va kuchlar nisbati bilan to'liq mos keladi. Hurmatli shaxmat muxlislari, yo'lbars shaxmatining loyihasini yaratishda insoniyatga berilgan barcha ilmlardan unumli foydalandik. Shuning uchun bu loyihada deyarli ixtiloflar va qarama-qarshiliklar uchramaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.